Kasal bo'lsa qariman, o'lsa ko'maman, dori darmonini olib beraman deb va'dalanib berib uyda o'tkazib oldi. Inson shunchalik 200 gradusga o'zgarishini men birinchi marta ko'rdim. Bu yerda rolni xotin o'ynayapti-da. Oyog'imni o'g'lim bittasini kelinib, tovonimni xorasqand qilib yalab o'tirardi, yalab o'tirardi. Uy joyim uchun bergan ostimga rozi emasman. La'nat bunday bolaga. Qani chora ko'ringlar bu bolani nimaga tasqat qilyapsizlar? Men maqsadim shu uyimdan jasadim chiqsin degan maqsad edi. Endi bilmadim men o'sha kunga yetamanmi yo'qmi. Haddan tashqari ezilib ketyapti qalbim. Bu onam kelyapti. Meni onam otam videoga tushdi xohlamaydi. Oma meni deydi. Ilohim umrlarini Alloh ziyoda qilsin. Otamni, onamni yaxshi ko'raman. Xizmatini qilish uchun shoshiyapman. Qonun chiqaruvchilar ham senlar deb ona tuqqan-ku. Butun O'zbekiston mana shu videoga like bosib tarqatib tashlaylarki, mana shu onaga o'zini haqqini vijdonan olib berayotgan tizim bormikin bizda? Yordami qilishdi. Bo'ldi, yuring, xo'g'an uyda gaplashsak. Asosiysi kelyapsiz, vaziyat ko'rdingiz-a? O'shanga nima munosabat bildirasiz? Hozir meni olib kelgan taksi biram so'kadi. Men uni bo'lsam deb pichoqlab tashladim. Ko'ttiga pichoq qilib qoladi. Hammaning fikri shu dedim. Endi bu yigit dedim, meni so'zimni olib qaytargani uchun beshanam dedim, tasqat qilib yotibdi dedim. Yuring, uyga gaplashamiz. Xotirjamlik bo'lsin, ey Allohim. O'zing yordam bergin. Haqiqatni yuzaga chiqargin. Ey Allohim, Rabbim, sarson qildi bizni. Sarson bo'lsin iloh. Ko'chalarda qolsin menga o'xshab. Amin, Alloh hakim. Hamasi shokda qolgan o'sha oqsoqollar. Xo'p, kecha faqat xabaringiz bo'ldi-ku, nimada? Sudda hech kimdan surishtirmadingmi, palonistonmi degan gap bo'lyapti va sizga endi men o'sha yerda borsak nima bo'ladi deb gapirganimda mazangiz yo'qligini aytdingiz. Ikkinchisiga borganimiz bilan hamma biladi, xabari bor dedingiz. Siz endi hamma so'zni o'zingiz O'zim aytishim kerak. Mana endi mana o'g'lingiz ko'rsin, xalq ko'rsin, o'sha meni ertaga chaqirish kerak bo'lgan prokuraturasini boshqasini ko'rsin. Mana endi o'zingiz gapiring. Men sizga ishlasa deyman bu yerga. Gapiraveraymi? Qatga qarab gapiring. Gapiravering, gapiravering. Farqi yo'q qatga qarasiz. Assalomu alaykum. Haqiqat ovozini ko'rayotgan insonlar. Menga unaqa gapga chechan emasman. Hech qachon mikrofonga gapirmaganman. Bilganimcha gapiraman. Uzr. Men o'sha To'ytepada tug'ilib o'sganman. Yoshim 2.80 da. 2.80 ga kirdim. Onkologiya kasaliman. Ikkala ko'zim operatsiya bo'lgan. Achkisiz yura olmayman. Tursam boshim aylanadi. 700 ming pensiya olaman. Shu masalada uyimni mana shu rak kasal bo'lganimdan keyin qizlar mendan keyin talashmasin. Qayta ko'rsangiz meros talashishadi-da. O'g'illarim ko'p bo'lgan, o'lib ketgan, avariya bo'lib o'lgan, maktabda tushib o'lgan, chaqaloqligida o'lgan, bitta o'g'il bo'lgan uchun men bunga juda ham sig'inib, hurmat qilib o'stirganman bu yigitni bitta bo'lgan uchun. O'lsam qo'madi. Kasal bo'lsam qariydi degan umidda uyda o'tkazib berganman. O'tkazib berganimda notarius aytdi-da, "Masturapa bekor qilyapsiz." Men aytdimki, "Mani boshqa o'g'lim yo'q-ku. O'lib qolsam qizlar kelib talashmasin. Hammasi shu meros orqasidan yuz ko'rmas bo'lib ketadi." dedim. Notariusni oldida so'z berdim. Qarisa boqiyman. Kasal bo'lsa qariyman, o'lsa ko'maman, dori darmonini olib beraman deb va'dalanib berib uyda o'tkazib oldi. O'zimni ortiq 200% ishonardim bu yigitga. Endi uyda o'tkazib bergandan keyin inson shunchalik 200 gradusga o'zgarishini men birinchi marta ko'rdim. Bu yerda rolni xotin o'ynayapti-da. Xotin ona bolani urishtirib qo'yib, tomoshasini qilib turibdi. Agar hozir uy mening nomimda bo'lardi, bitta oyog'imni o'g'lim bittasini kelinib, tovonimni xorasqand qilib yalab o'tirardi, Uy joyim uchun
Yana qaytarib aytaman, 90-yilda Qirim tatarlardan 120 mingga olganman, u paytda yigitni pul edi. Qayerdan olgansiz degan savol. Men kasal bo'lganimcha Rossiyaga ketganman, Rossiyada nima deydi haligi, ishbilarmonlik deydimi, savdo sohasida ishladim. 1000 mingimga tuman berdi Alloh taolo. Puldan pul jo'natdim. Hamma bolasini oyoqqa qo'ydim. Endi kasal bo'lib qaytib kelganimda men uchun eshik yopiq bo'ldi. 17 yildan beri meni uyga kirg'azmaydi. Men mahallaga bordim, sotga borsam aytdiki, sot dedi, endi unga sovg'a qilgan ekansiz, uy uniki qaytarib ola olmaysiz. Qaytarib olishda men yo'q maqsad. Menga bitta xona bersin, hech bo'lmasa garaj bersin dedim. Hech kim mahalla yig'ildi, oqsoqollar yig'ildi. Alisher, men sizni ko'chada ko'rganimda tuppa-tuziga yigittirdim. Aslida unaqa emas ekan. Muomlangizni qarang. Bitta g'ish qo'ymagan ekansiz, bir so'm qo'shmagan ekansiz. Onangizni uyda o'tirib o'zini kirg'azmaysiz, men esa icho. Mana o'sha oqsoqollardan so'rashinglar mumkin, mahallaga borishinglar mumkin. Icho o'tqizib bersa, icho o'tqizib bersa, uy endi meniki. Men kirg'azmayman uni. Nimaga kirg'azmaysiz desa, uyga kirg'azsam, ovqatimizga zahar solib hammamizni o'ldirib yuboradi. Sabab undan bir inson so'ramaydi. Nimaga sen onayni ko'chaga chiqarib yording degan savolga u oqpadar javob bersin shu gapga. Men nima qilgan ekanman men unga? 10 ta 20 ta mashina mindirib dang'illagan u joyda olib berganim, olib berishimi meni gunohim? Meni gunohimni aytsin. Nimaga meni uyga kirg'azmasligini? Shundan keyin bir kuni shu YouTube qarab o'tirsam bir farg'onalik kampir to'g'risida ko'rsatib bo'yotgan ekan, shu burchagida Shuhrat Shon degan nomer chiqdi. Men ham keyin voy men ham arz qilsam bo'lar ekan, el yurt bilsin degan ma'noda keyin men telefon qildim bu bloger yigitga. Telefonni oldilarda mayli xola adresingizni ayting, oyog'ingiz cho'loq bo'lsa mayli men sizni ovora qilmayman, o'zim boraman dedilar. Keyin uyga kelishdi. Uyga kelishgandan keyin bor gapdi, endi men hayotimda mikrofonga gapirmaganman, juda dovdirab qoldim. Yoshimni ham aytmabman. Kimdir yoshda bo'ylaydi, kimdir 60 da bo'ylaydi. Ha, o'g'lim 54 da bo'lsa, men qanaqasiga 60 da bo'laman. Ammo yomon ekan men shunchalik, u mart inson bo'lsa, u oqpadar uyimni bo'shatib qo'ysin. Qani qonun? Qani haqiqat? Bu yigit bloger yigit endi shu xalqqa uni meni so'zimdan olib aytdilar-ku nima aytgan bo'lsalar. Xola, didingiz qattiq ekan, yig'lamay ham o'tiribsiz. Jo'tdi juda ham qattiq ranjigan ekansiz. Men aytdimki, 17-yildan beri yig'lab 6 yildan beri ko'z yoshim qolmadi. Unga boraman yig'layman. Nima bo'ldi desa, faqat yig'lardim. Ko'z yoshini ham tugar ekan. Ko'z yoshlar nafratga aylanib ketdi. Ey mo'min musulmonlar, haqiqat bormi? Nimaga bu bola endi tovuqmi yadibdi? Ahmoq debdi, onangni behurmat qilsan va hokazo. Shuning uchun bu bolani sotga beradimi? U inson bo'lsa, u inson emas-ku. Inson shaklidagi u shayton u. Shaytonni xotini irg'ochisi bo'lsa, bu erkagi. Bergan oqsitimga rozi emasman. La'nat bunday bolaga. Qani chora ko'ringlar, bu bolani nimaga tasqat qilyapsizlar? Mana mendan so'ranglar, mendan. Men Qur'on kitobni oldiga qo'yaman, agar bir so'm qo'shgan bo'lsa shu uyga yoki bitta g'ish qo'ygan bo'lsa. Qo'ygan bo'lsa ham Rossiyadan turib men pul jo'natganman, bu usta ishlatgan. Shuning uchun meni ko'chaga chiqarib qo'yish kerak. Mayli, men ko'chalarda yuribman, 3 kun unikida, 3 kun unikida yuribman. Endi bu bolani sotga beribdi, men qatnasha olmadim, boshim aylanib ko'chada yiqilib qoldim. Davleniyam ham bor. Men shu onkologiyadan men ximiyani ko'p olganman. 12 ta ximiya olganman, 20 ta nur olganman, 2 ta ko'zim operatsiya bo'lgan. Chastda boshim aylanib yiqilaman. O'sha uyga borib intervyu olganda ham yuzlarim ko'karib ketgan edi. Palas. Xo'sh, gapimiz qayerda qoldi? Uzr, telefon bo'lib qoldi, xola. Aha. Mana xabar, uzr, hamma narsadan xabaringiz bor. Butun O'zbekiston, dunyo kerak bo'lsa, mart insonlar nafratlanishni boshladi. Bu oldin ham shu videodan keyin nafratlangani, mana endi meni ham achchig'im chiqqani erkak sifatida men xudo xolasa ertaga dadamlari tug'ilgan kunida men borib uydan otamni, onamni qanchalik yaxshi ko'rishimni isbotlayman xudo xolasa. Shu ona ko'z yoshi didasi qotib o'sha kuni menga qilgan videodan keyinsiga o'zimni kelmasdan
o'sha yerda haqiqatdan emotsiyaga berib so'kinganman, qattiq gapirganman. Agar o'sha sudda aytganimdek qonun yo'l bersa, bunaqa endi xullas mana hozir bir narsa desam yana gap ko'payadi. Nu xoh yo'l bermaydi-da shunchaki qonun. Endi men o'rni kelyapti. Sudyalar, xullas kalom tizimdagilar o'zlaringa boya aytganimizni ona tuqqansizlarda, topganlaring, tutganlaring mana bolalarimizni yediramiz, ichiramiz. Lekin har safar shu bolalarimga yaxshi-yaxshi kiyintirayotgan, yedirayotgan paytimda onam, otam ko'z oldimga keladi-da. Men xuddiki bolalarimga ota-onamdan ko'proq qilayotgan o'sha pul ketaman ba'zi paytda. To'g'risi. Mana shu qalbimni o'tgan gaplarda ish qilib roziligini olib qolay deb harakat qilyapman. Xudo elni nazariga solib qo'ydi. El meni boqyapti, men tan olaman. Xudoga shukr, rizqimni elni qo'li bilan Xudo beryapti. Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Oilamga buncha haqiqatan vaqtim yo'q. Buni kommentariyalarda shu gaplar bo'ldi. Vaqtim yo'q. Oilamga ham haftalab zo'r qaytib boraman. Goh Farg'onada, goh Buxoroda, goh boshqa viloyatda bo'laman. Yo'llarda, mashinada, bukchay buxlab, mana shu yotib orqada yotib yuraman mashinada. Bolishimni olganman o'zim bilan, yostig'imda. Demoqchimanki, ichim shoshadi otamni, onamni rozi qilay tezroq. Ish qilib. Ertaga inshaalloh dadamlarni tug'ilgan kunlari siyomka qilaman undan ham. Demoqchimanki, o'sha qaror chiqarishi mumkin bo'lgan tizim vakillarini, deylik prokurorimni, sudyamni, sizlarni ham ona tuqqanligini bilasizlar, meni ko'nimdan nima o'tayotganligini bilasizlar. Men formani yechib qo'yib shunday formani ichida ham odamsizlar o'zi, lekin mana shu egnilaringdagi forma yo'l qo'ymaydi, faqat qonun talqat qilmasizlar-da. Lekin prezidentni ham ona tuqqan. Prezident ham kecha ilova qildim, biroq bola majburlikdan 1 million o'g'irlik qildi. Sen 3 million ishtirob qo'yibsan. Sen ham odamni bolasisan-ku, vijdonan ish qil degan gaplarini men doim gapiraman. O'shaning uchun men bu ularni o'sha o'g'lidan yoki prokurorni chiqargan qarordan qo'rqqanimda emas, ne za shto vaqt. Mana 3 kundan beri shu bilan ovora bo'lyapanda, ishchilarim ishdan qolyapti, boshqa odamlarning murojaatlariga bora olmayapman, meni kutayotganlarga oldiga yetib bora olmayapman. Ana shuning uchun gapiryapman. So'kinish boshqasini mana endi qolganlar o'zi butun dunyo so'kinyapti. Butun dunyoni o'sha prokuraturalar kerak bo'lsa tergov qilsin. Allohga shukr yuzim yorug'. Men bu ishim prezident kim yetib boradi. Hurmatli prezident, bu ona ko'chada hozir mana bu aytib berdilar, yiqilib qopdi o'sha kuni kela olmasdan. Bu ko'rganlar bor, tez yordam olib ketdi. Bu chastda bo'ladi bu narsa. Qarilik, kasallik, yuragim ikkita klapan ishlamaydi-da. Men bu ximiyani ko'p olganim uchun to'xtab uradi. Endi yoshim bor ekan, sudrali bo'lsa ham yuribman endi. Ota-onamni juda ham rozi qilganman men ham, o'shalarning duosini olganman. Shuni sharofati bilanmi balki yuribman ish qilib. Lekin itam shuncha xor bo'lmaydi, ko'chada yuribman. Qani haqiqat? Nima uchun yaxshilikka yomonlikda men vashi tushunmayman. Ya bu yigit rahim qilib, shafqat qilib shu ona shunaqa bo'pti deb rahim qilib u bolaga nisbatan g'azablari kelib, bir ikkita gap gapirganga u sudga beradi, u prav, boshqalar ni pravmi? Ha? Haqiqat qatta qoldi. Men ko'cha-ko'yda sarson bo'lib yursam maylimi? Asosiy masala bu yerda qolib, qatqiti to'g'miya, ahmoq, molbashara degani uchun insonning yaxshiligi uchun sudlash kerakmi? Meni sud qilinglar. Meni sud qilinglar. Bu dunyo rozi emas. Men qani haqiqat bo'lsa, uyimni olib beringlar. Hech bo'lmasa yarmini bo'lib beringlar qani. Shunchalik davlat, vatanparvar, xalqparvar ekan. Alfons deydi, bir umrga davlat ishxonasida bir kun ishlamagan. Turda o'yi ham yo'q. Endi qamoqdan kelgandan keyin majburiy xizmat bo'lgani uchun dom kulturada lalalam qilib o'tiribdi hali bir bola chertib. U 10% to'lash kerak, shuning uchun bo'lmasa bir kun ham ishlamaydi bu. Men boqqanman, yana qaytarib aytaman, bir umr boqdim Rossiyada yurib. Savdogarchilik deydimi, u hozir ishbilarman deydi o'shanaqani. Men dokumentlarni ishlaganman Rossiyada. Patentlarim hammasi bor. Xudo yuqtirgandi menga. Birimga 1000, mingimga tuman bergan, yaxshi pul topdim. Uyni Qrimlardan olganman. 120 mingga 12 ta mashina kelardi. 12 ta
Komentariyada savol tug'ilyapti, bu xotin bu pulni qancha topgan? Ye? U paytda Jiguli bilan Gaz 24 dan boshqa mashina yo'q edi. Olganman, endi xo'p mayli hammasi bo'lib. Shu endi qani haqiqat bo'lsa o'sha prokurormi sudga olib bersin uyimni qaytarib. Men yomon bo'lsam meni uyimda nima qilib o'tiribdi u? Padarlanadi. Oq padar. Otasini bo'lsa kelganda 4000 dollarini aldab oldida propiskaga qo'ydi. 4000 dollarini olib propiskaga qo'yib ishga ketsa pasportni stolga borib propiskadan o'chirib tashab uni ham kirgizmagan. U odam o'lib ketdi endi hozir otasi. Qo'qonlik edi. Bu o'lganini ham bilmaydi. Qanday yer ko'taradi bunaqalarni men hayronman. Ota bundan norozi, ona bundan norozi. Agar uni uyi bo'lib haqiqatan uy joy qilingan taqdirda ham bitta itga ham uy beradi. Menga tek tugumdan uy uniki bo'lgan taqdirda ham bitta xona berib itga berganda bitta yo'g'indi berib qo'y. Mayli qozoningga mish qaytinga, rishotga qilib qo'y meni. Men maqsadim shu uyimdan jasadim chiqsin degan maqsad edi. Endi bilmadim men o'sha kunga yetamanmi yo'qmi. Men prosta bu bloger yigitni sarson qilib sotga berganidan shuni odam deb gapga quloq solib o'tiribsizlarmi? U gaplarni men aytganman, men. Mendan olib bu yigit aytdi. Nimaga tushunmaysizlar? Meni sot qilinglar, meni qamanglar. Men qilganman hamma haqoratni. Endi undan besh battar qilaman. Qani mahallaga boringlar. Oqsoqollar yig'ilgan, mahalla damkom yig'ilgan Dilshodjon degan qo'shni. Buni marazligini hamma biladiku, buni pisirligini. Bir inson eshigini taqlatib kirmaydi. Kirdi chiqdi yo'q hech kim bilan. Yakka mahov bu. Bitta o'yinchini olgan, raqqosani. Buni onasi mama Roza edi endi dangal aytaman. Xotini bilan yashab turganda u ona bu qizni qo'shib qo'ygan o'g'limga. U meni ona deyishdi o'rniga Isroil va Mastura dedi. Mayli men o'g'lim deb gapiraman. A sen yaxshi bo'lsang, komentariyada o'g'lingni sotga berasanmi? U meni o'g'lim emas o'zi. U hech kim. U to'rt oyoqli it u. Muttaham, aferist, mashenik. Yaxshi ana notariusni ham chaqirib so'ranglar. Qanaqa va'dalar bergan? Qarisa boqaman, kasal bo'lsa qariman, o'lsa ko'maman. Qani endi o'qiganlari? So'ziga javob bersin. So'ziga javob bersin. Men sizni shunga chora ko'ringlar. Men sizni so'zingizdan qo'shmachi dedim-da endi. Siz Alfons dediz masalan. Alfons men boqqanman bir umrga. Mahalla biladi. Qo'shmachi degan so'zimdan masalan ranjiganingiz yo'qmi yoki bo'lmasa noto'g'ri gapirganim yo'qmi? Yo'q, to'ppa to'g'ri gapirgan. Bu kelinni onasi qo'shmachi edi Yunusobodda. Hamma uchastkavoylar biladi. Ikki marta qamalib chiqqan. Qamolaga o'zim borganman peridacha olib qizi bilan. Qizi aytgan, sizdan boshqa qaynana bo'lsa, onasi qo'shmachi ekanini meni haydab yubordi. Sizga rahmat degan bukilib qizi. Endi hozir meni tanimaydi. Ikki marta qamalib chiqqan mama ro'zaligini orqasidan. O'g'limga qo'shib qo'ygan. Shundan keyin bu o'g'limi hayoti buzilib ketdi. Bitta bolasi bilan xotini ajrab ketdi. O'sha qizni men voyaga yetkancha o'zim tarbiyalab, o'zim yordam qildim. Bu bir so'm ham to'lagan yo'q, aliment ham. Men o'zim qizga yordam qilib, to'yida mebelimni tillasiga chiqib berdim o'sha nevarami. Borib so'rashingizga. Hozirgacha ikki bukilib, men bilan ona deb ko'rishadi birinchi xotini. A bu oqpadar raqqosa meni o'g'limga qarab ona bolani urushtirib qo'yib, bizni tomoshamizni qilib, uyda chapagini chalib o'tiribdi. Xudodan topsin, xudodan topsin. İltimos, uyimi yarmini bo'lsa ham olib beringlar iltimos. Men ko'chada qachongacha yuraman sarson sargardon bo'lib. Qani haqiqat bo'lsa, meniga chora ko'ringlar. Bir inson meni tarafimni olsa, uni sotma-sot qilmay boshqa qiladigan ishinglar yo'qmi sizlarni? Meni chaqiringlar, mendan so'ranglar, nimaga sen haqorat qilding deb. Qur'on kitobni beraman qo'liga agar bir so'm qo'shgan bo'lsa o'sha uyga. Nimaga meni o'zimni uyimni olib beraolmaysizlar, iltimos. Chora ko'ringlar, bu yigitni sarson qilmanglar, bekordan bekorga. Meni chaqiringlar bu yigitni o'rniga. Bu yigit ichidan to'qib aytmagan, meni tanimasa, uni tanimasa, keldi men hasratni dodim aytdim. Bola ota-onasiga mehribon yigit ekan, kuyib ketdi bechora bola. Kim bu? Yetiyot begona birinchi marta ko'rib turibman. Shuning uchun endi yaxshilikka yomonlik bu bolani sudra-sudra qilishingizga men umuman qoyil emasman. Shu nima gapinglar bo'lsa, menga aytinglar, menga chora ko'ringlar. Aytibman ki, men buni sudra-sudrasidan u
prokuraturasiga, tergovchisiga javob berishdan cho'chiganim yo'q. Vaqtim olyapti deng. Prostatdagi vaqtimni olyapti. Nega baravar vaqtingizni olyapti? Ha. Ona, ona desa, shu chochlariga oq tushib ketgan onam ko'z oldimga kelib, haddan tashqari ezilib ketyapti qalbim. Bu iprisqi oqpadar yana gapirasanda mana. Oqpadarligingda aytib turibdi-ku onang. Yo'q, haqiqat. Isroilova Masturamid ismingiz fuqaro aytib turibdi seni tabiringda gapirganda. Qaysi bilmayman qalbingda mana yurak ko'ksingda urib turgan bu yurakmi, qalb qanday shakllanishi mumkin odamda shunaqa qalb qanday shakllanishi mumkin? Sen nonkur mard ekansan, erkak ekansan, bo'shatib qo'y. Itdan bo'lgan haromi. Uyimi bo'shatib qo'y, iblis harom qilib nas bostirib o'tirmasdan. Men yomonman, uyim yaxshimi? Sen mard bo'lsang, uyimi bo'shatib ber, chiqib ket. Ana o'yinchingni olib. Qani endi mana davlat, qani endi yangi O'zbekiston, qonun zo'r, qani vijdon. Qani mana shunaqa paytda bir mushtifar onani ko'chada sarson sargardon yiqilib turtirib mana xassada yuribdi qo'llaydigan tizim qani? Nimaga bizning tizimlarimiz, qonunlarimiz vijdonga asoslanmadi? Mana savol tug'ilyapti. Bundaqada odamlar menga o'xshaganlar shunaqa mushtifar onalarni himoya qiladimi? Ko'chada xor bo'lganlarni himoya qilsa aybdormi? Aybdormi? Qani endi millat degan shan, qani ota bobomizdan yuqqan g'urur, hammasini ko'myapsizlar-ku. Mana shunday tuyulyapti menga. Aytayapmanki, vaqtimga emas, qalbim ezilyapti, ko'z oldimga har safar onam kelyapti. Meni onam, otam videoga tushishni xohlamaydi, oma meni deydi. Qima bolam deydi. Lekin ertaga Xudo xolasa ko'rsataman. Mana shu bir oyog'i yo'q dadamdi. 19 yoshida o'ng oyog'idan ajragan. Mana shu bir rubr mana shunday sakrab bitta oyog'da bizni boqdi. Boqqan bo'lsa o'sha tuqqan onangizga, otangizga ming marta rahmat. Mana kimdir tarafini olaman deb siz hozir boshingiz balolaga qolib o'tiribdi. Ne za shto? Shu endi yaxshilikka yomonlik. Shunga aytaman bir farzandlar bu darajada oqibatsiz bo'lib ketganiga ertaga qovun-qovunlar rang oladi degan gap bor-ku bir. Uni qo'ni-qo'shnilari, farzandlari bilan farzandlari, masalan, nevarasi bilan nevaralar boshqandir, nevaralari billa-billa katta bo'ladi. Uni so'zidan buni so'zidan u olib, andoza olib katta bo'lib yana O'zbekistonga qanaqangi farzandlar yetkazib beramiz. Qalbi yo'q, yuragi yo'q, tosh yurak. Bu itqimagan ishni qilib, hayvon ham ko'chaga, to'ng'iz ham bolasini ko'chaga haydamaydi. Bu kommentariyada odamlar aytayapti-da, tanganing ikki tomoni. Qanaqa tomoni? Uy joy meniki-ku. Ha, yomon bo'lsam, bo'shatib qo'ysin uyimni, yaxshi joyga ketsin, yaxshi onani qidirib. Ye, uyim yaxshi bo'lsin, yomonmanmi? Qani pritchom bo'lsa tanga. Men o'zimni uyimni talab qildim. Yoki bitta xona bersin dedim. Meni hech kim eshitmaydi-ku, uni eshitar ekan. Uni bir bechora meni tomonim olgan odamni sot qilsa uni eshitar ekan. Yeman qoil qolmadim lekin. Haqiqat bo'lsa qani chiqarib yuborsin, uyimni qaytarib bersin. U oq badardan. U dunyoy bu dunyo rozi emasman. Xullas kalom azizlar, oxirigacha boraman endi. Qonun bilan kurashish to'g'ri kelsa, qonun bilan vijdonim kurashaman endi, ilojim yo'q. Hamma ishimni yig'ishtirib qo'yib bo'lsam, hozir onani bu reportajdan keyin sizga mahallasiga ham boraman. Ha? O'sha o'g'li bilan ham ro'para qildiraman, mahallani ham yig'aman. Shu paytgacha yig'ilib, onang ko'chada yuribdi deb mahalla raisi tashabbus ko'rsatib bo'lsa ham, uchastkavoylar tashabbus ko'rsatib bo'lsa ham, ko'rishdan tangan ikkinchi tomonini. Tashabbus ko'rsatib bo'lsa ham, o'sha yerda video qilsa bo'lardi-yu. Masalan, chaqirib hokimiyatni, Nurafshon tumani hokimiyati, sizlarning fuqarolaring ko'chada mana shunaqa sarson sargardon yiqilib, dumalab, hushidan ketib, bansaga yotib, birovlarni uyida 3 kun, unisinikida 2 kun yuribdi-da, birontang bir ko'tarib, birontang vijdonan, ya shunchalik uyat bizni tumanga deb, na hokiming, na o'rinbosar, na ma'rifat ma'naviyat bo'yicha, na xotin-qizlar,
kurashmaysizlar. Zamona zo'rligi ekanda, u zo'r ekan, u o'tirib hammani yugurtirib yurish kerak ekan. Ham og'irlik, ham zo'rlik deydim. Men demoqchimanki, qonun qonun deysanlar, menga o'xshab qonun bilan vijdonni taroziga pallasini ikki tomoniga qo'yib kurashish nega sizlarda shakllanmayapti? Qachongacha? Men qonunni buzinglar demoqchi emasman. O'rni kelganda prezidentni o'zi aytyapti. Vijdondan yo'l qil deyapti. Qani o'sha vijdon? Birorta vijdoni bor odam bo'lganda shu paytgacha shu tumanda shu video chiqqandan keyin 600 mingga yaqin odam ko'rdi. Nega birorta ona ahvoling nima deb qidirib kelmadi? Hokimiyatdan vakillar, mahalladan boshqasi. Nega matbuot xodimi shu video chiqdi, ona shunaqa ekan deb uyiga borib, asl haqiqatni ayt deb ikkinchi tomonni o'rganishga jazm qilmadi? Nega? Nega? Nega endi men ota bobomdan yuqqan shu qon tomirimda oqib turibdi. Amir Temurni Jaloliddin Manguberdilarni deylikki avlodlarimiz. Nega endi men bitta ona ko'chada xor bo'layotgan paytda jazavaga qo'shib tovuq miya deganim uchun, mol deganim uchun yoki bo'lmasa onasi aytgan so'zdan kelib chiqib qo'shmachi deganim uchun meni sarson qilishga, men sarsongarchilikdan emas, birrosta mana yuragim ezilganidan gapiryapman bu narsalarni. Tomoshabin bo'lib qarab tura olmadim dingda? Shunday tura olmadim. Nega menga meni onam haqida har safar gapirsam ko'zimga yosh keladi. Ilohim umrlarini Alloh ziyoda qilsin. Otamni, onamni yaxshi ko'raman. Xizmatini qilish uchun shoshyapman. Ilohim umrlarini ziyoda qilsin. Shoshyapman tezroq xizmatini qilish uchun, rozigarchiligini ko'proq olish uchun. Ziroki ertaga Alloh ko'rsatmasin, bir gap bo'lsa, armonda qolmay deb harakat qilyapman. Nega mana shunaqa qilib turib, ona haqida gap ketganda o'zlaringni, onalaring ko'z oldilariga kelmayapti, hukumat vakillari. Nega? Qonun chiqarguvchi palatani qonun chiqaruvchilari ham senlarni ham ona tuqqan-ku. Qur'onni butun dunyoga biz musulmonlarga farz qilib jo'natgan o'rgatgan shu musulmonchilik payg'ambarimiz deb ona tuqqan-ku, aytmoqchi bo'lgan gapim shu. Hamma onani oyog'ini ostiga yiqiladi-ku. Nega endi oyog'lari sinib ko'chada dumalab yotsa, men bu insonni gapirsam nega birorta qonun, ya'niki qonun chiqarguvchilar qonunga bir virgul yoki bo'lmasa 3 ta nuqta qo'yib turib, qavsni ichida azginagina o'zgartirish kiritmasligi kerak? Nega? Nega biz qonunga yarasha vaziyatdan kelib chiqib odamlarga ma'qulroq yo'lini o'zgartira olmasligimiz kerak? Nega? Nega? Yana qo'shimcha qilaman, xizmatga tuhmat deydi, qo'shmachini qo'shmachi deydi-da. Mana oddiy misol. U qiz bitta hindkami, bir eshakkami tekkan. U mani uyimni band qilib, to'ppa-to'g'ri 3 oyda bir kelib ketadi. Nimaga yurtiga olib ketmaydi? Nimaga olib ketmaydi? U azizda avliyo bo'lib hind 2-chi etajda turib o'zini mavqini bajarib 3 oyda bir ketadi-da, men ko'chada yurishim kerak. Sababini aytinglar menga. O'shani qo'shib o'tiribdi. U hind bunga mashina olib berdi. Bu taksi qiladi, taksivat qiladi. To'yga borib oshnaxorda ashilaytib pul yig'adi. Daromadi zo'r. U qo'shmachi uchun u hindni olib kirib hurmat qiladi. U hind pul bermasa, bu uni olib kirmaydi. Bir umrga boqqan onani bilmagan hindni yo blogerni biladimi u? Mahallaga boringlar, iltimos. Boramiz, bo'ldi. Qo'ni qo'shnidan so'ranglar, kim nima qilgan. Haqiqat yuzaga chiqsin, uyimni olib beringlar, iltimos. Men tokaygacha ko'chada yuraman. Ko'chada o'lib qolishim kerakmi? Qaysi qilgan men yaxshiligim uchun men ko'chada o'lib qolishim kerak. U rohatlanib, u raqqosa bilan o'tirishi kerak, raqs qilib. Iltimos, xalq so'rayman, uyimni olib beringlar, iltimos. Bu bloger yigitni bekorga taskat qilmanglar. Nima bo'lsa men balogardonman. Men gapiryapman hamma gapni. Mendan olib bu yigit aytdi. Juda ham rahimdil yigit aka, lekin qo'lidan kelmayapti. Qilgan yaxshiligiga buni sotga beribdi. Uni eshitar kansilada, haqiqatni eshitmas ekansizlar. Qoyilman lekin. Men bu videodan keyin yana qilaman, endi oxirigacha kurashan mahallasiga ham boraman, lekin shu agar shu onani so'zlari haq bo'layotgan bo'lsa, butun boshli mana shu mamlakatni boshqaruvida turgan katta-katta shu mansabdorlar, ya'ni kim qonunni ustida peshvolar, qani butun O'zbekiston mana shu videoga like bosib tarqatib tashlaylarki, mana shu onaga o'zini haqqini vijdonan olib berayotgan tizim bormikin bizda?
o'zini haqqini. Agar men boraman bu videoni hozir plus minus qilib chiqaraman, 3 ta nuqta qo'yib chiqararman bari. Chunki notaris ham mahallada turadi. Nimalar deb va'da bergan uyda qovatgan. Hammasini isboti bilan qilaman endi. Hammasini siz bilan birga boraman. Gapingiz to'g'ri bo'lsa tizimga aytayapman. Qonun chiqaruvchilarga, yuqorida turguvchilarga bitta mana shu xopizga kuchimiz yetmasa, O'zbekistonda bitta mushtipar onasini 80 ga yaqinlashib qolgan onani himoya qila olmasak, qonun ustuvor bo'lsa, vijdon nol bo'layotgan bo'lsa, men kechdim bunaqangi to'g'risi tizimdan. Bunaqa qonundan men uje kechdim. Yani kim qonun buzarlik qilmayman demoqchi emasman. Rosa hurmatim qolmaydi qonunga nisbatan. Uni eshitarkanda, biz eshitmasakan. Men tushundilar, videoni hozir chiqarganimdan keyin men ikkinchisini ham yana chiqaraman, davom etaman. Millionlab muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz kuni bilan telefon qilyapti. Yana qo'shimcha qilib aytaman, telefon qilib aytmanglar azizlar. Vaqtim yo'q javob berishga. Faqatgina videoga olib tashlanglar. Hozir yuzlab videolar yig'ilyapti. Bir haftalab bu videolar tagi tugamaydi bilaman. Ketma-ket mana hamma butun O'zbekiston videoda fikrlaringizni aytinglar. Iltimos qilaman azizlar. Tinmay telefon qilib o'zim aytgan yaptı uzun gayet yapsınlar. O akpadara kanku, o iflasa kanku, o itte kanku de uzun gayet yapsınlar. Onu sizler işlesinler, benim kulağım sizlerde ağzıları ağrıydı. Onu hükümet kursun de video kılıyorlar dedim. Çünkü ki, şunaylar, telefon kılıp aitmezsen video kılıp taşıyla, kaytarıp kaytarıp aitmem. O'zbeklar. Bilaman açın yapsınlar. Lekin miyani hem işletiyorlar. Hammaga cevap verişke vaktim yok. Yani kamiga saatlab o'zingizni dardingizni qo'shib gapirasiz. Men onamni o'tib ketgan yoki men ona jonim kasal mana qarayapman deb menga aytib berasizlar. Menga nima keragi bor meni rahmimni keltirishdi. Men o'zi shunda ham rahmim kelib yotibdi. Mana bitta rahmim kelib natijasi. Shunchaki menga yordam bermoqchi bo'lsalaring men yordam so'rab emas. Mana onaxonni haq ekanligini ko'chada qolib ketmasligi uchun harakat qilishligimiz uchun birlashaylik dedim. Onani muqaddasligini butun dunyoga o'zbeklar birlashib namoyish qila olishligimiz uchun men sizlarga video qilib tashlaylar dedim. Faqatgina yana qaytarayotaman menga telefon qilib, mana shunaqa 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 edi deb aytmaylar. Holatim qolmadi, charchab ketdim. Bu video chiqadi, keyin gaplashamiz yana. Okay, bo'ladi.